Va prezidentimiz eng asosiysi xalqimiz mana shunday qiyinchiliklarni oldida o'zini yo'qotib qo'ygani yo'q, xalq birlashdi deb fikr bildirgan. Ushbu video selektor yig'ilishi 5-may kuni o'tkazilgan. U yerda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash doirasida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlarga hamda Buxoro va Sirdaryo viloyatlarida yuz bergan ofatlarga to'xtalingan. Albatta, Buxoro va Sirdaryodagi ofatlar yaratganni bizga yuborgan sinovi. Bunga sabr qilishimiz, qattiq mehnat bilan birgalikda yorug' yuz bilan o'tishimiz kerak. Ushbu qiyinchiliklarga qaramay xalqimiz bu sinovlar oldida o'zini yo'qotib qo'ymaganini alohida ta'kidlamoqchiman. Oynoy jahon orqali ko'ryapsizlar. Xalqimiz yanada birlashib, o'zining mehr oqibati, bag'ri kengligi, buyuk saxovatini har kun, har daqiqada namoyon etmoqda. Buni Sardoba, Oqoltin, Mirzobod tumanlaridan ko'chirilgan fuqarolarning Sirdaryo, Jizzax va Toshkent viloyatlari aholisi ixtiyoriy ravishda o'z xonadonlariga joylashtirgani ham yaqqol ko'rsatib turibdi. Boshqa viloyatlar, vazirlik, kompaniya va uyushmalar aholimiz tomonidan qisqa vaqtda Buxoro va Sirdaryoga yordam berish uchun katta miqdordagi homiylik mablag'larini o'tkazdilar. Qurilish materiallari, oziq-ovqat, kiyim-kechak, dori-darmon va ro'zg'or buyumlari yuborildi. Fursatdan foydalanib, jabr ko'rganlarga yordam ko'rsatayotgan bag'ri keng, saxovat pesha va hamdard xalqimizga yana bir bor o'zimning samimiy minnatdorchiligimni izhor etaman. Xalqimiz bir narsadan ko'ngli to'q bo'lishi, hech qanday ortiqcha gap-so'zlarga va mishmishlarga o'rin bo'lmasligi kerak. Mening topshirig'imga ko'ra, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan suv toshqin bilan bog'liq voqea yuzasidan obyektiv, xolis va keng qamrovli tergov harakatlari boshlangan. Xalqimizni ishontirib aytaman, tergov yakunlari bo'yicha barcha aybdorlar kim bo'lishi va lavozimdan qat'iy nazar qonun oldida albatta javob beradi. Bu suv toshqini biz uchun achchiq saboq bo'ldi. Shu sababli biz xalqaro ekspertlarni jalb etgan holda to'g'onning barcha dambalarining chuqur ekspertizadan o'tkazamiz. Faqat shundan keyin yakuniy xulosa qilamiz. Shuningdek, mening topshirig'imga ko'ra, hozirgi kunda tegishli davlat organlari tomonidan kuchli yog'ingarchilik sabab eroziya yuzaga kelishi mumkin bo'lgan barcha gidroinshootlar, to'g'onlar va GESlarda tekshiruv ishlari olib borilmoqda.